Yana bir jiddiy savol. Jahongir Xo'jayevni qattiq afsuslanishiga sabab bo'lgan biron bir voqea bormi? Atushi xafa bo'lib, siqilib, nima shunaqa qildim? Nimaga shunaqa bo'ldi? Degan chin yurakdan bo'ladi-yu odamda afsuslanish, o'sha ichki kechirmas juda ham og'ir kechgan holat bo'lganmi? Nima bo'lgan? Bunaqa narsa bo'lgan, u nima edi? Mana bizani mana men Ahmad bilan birga o'z mana qilgan bo'lsam, birga chiqib yura. O'z bo'lsa 3-3 ko'pmiz, 3 o'g'liga hammasi bitta o'rtog'imiz. Kichkina ukamiz Toyir degan o'rtog'i bor edi. Endi biz mana qanday mana chiqsa 3-4 kunlab qoldi mana shunaqa. Endi u ham xuddi ukamizdek katta bo'lib yurgan bola. Kechirochi u oqqon edi-da u bola. Oqqon kasalligi 12 yoshdami? Necha yoshda uchirdi? Shundan 8 yildilar ham. Endi ham bitta o'g'il. Oqqon kasallik. Oqqon ham bitta o'g'il, bitta opasi bor, onasi bor. Adasi tashlab ketgan. Xullas o'sha bola yomon ekanda, o'sha har safar keyin yana bitta narsa, har safar nimadir tushkunlikka tushib qolsam, o'shani eslaymanda, chunki esimda bor, uni bilasizlar, og'riq shunaqa og'ir ekanda, oqqonni yomon og'ir ekan. Keyin kimya qilar ekan. O'kanda, u soch to'kilib ketadi. So'rib ketgan, keyin potensiyaga zarar, ertaga oila qurishiga zarar. Xullas u yomon kimya olganda ana qilinar, nimadir dorilar, u ham dorilar, men keyin sharoit ham uncha yaxshi emas ularda. Keyin suvi shunaqa og'riydi. Mana mashdan mashgacha yursa xansirab qoladi odam. Ukam uyiga sekin kuzatib qo'yardi. Lekin zo'r bola edi. Vabshe dahshat bola edi, tilla bola edi. Keyin bir kun oxir kun aynan shu uyimizda edi. O'lishdan bir kunmi, 1.5 kun oldin turganda yana har 3 yilda kasal qaytalanib turar ekanda oqqonda. O'shanda edi. Nima bo'ldi desam, og'riyapti, dani gellari ham shu foyda bering, suvi yomon og'riyor ekanda. Endi yomon og'riyapti dedi. Endi yilla ham foyda bermay. Olmaysanmi desam 3.5 million dedi. Xullas anaqa nima bo'lsam anaqa oyog'im kirchi og'riyapti, suvilarim ham yomon og'riyapti dedi. Kimamda qaradimda yotibdi. Mana yotibdi. Men boshqa hech kim yo'q. Kim aytdim? Toyir dedim, qachon endi ana qilasan desam, yangi yildan keyin dedi. Hozir puli yo'q dedi. Mana 3.5 millionga, nech bo'lsa 3.5 million dedi. Keyin bu yoqda Nosir degan bola o'tiradi oshxonada, birga ishlaydiganimiz. Keyin u aytdi, "Okay" dedi. "Ki dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Mana dedi, o'shancha borlar ko'pchilik ana bo'lib qolsa men o'sha aytaman. Anaqa tuzalsam bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas menga. Faqat tuzalsam bo'ldi degan edi. O'shanda hech nima boshqa hech nima faqat tuzalsam bo'ldi degan. O'shanda ham qanaqadir bir xil payt yomon siqilib qolsam nima deb o'xshamasa bitta o'sha gap esim keladi. U tuzalsam bo'ldi deganda. O'shancha meni kommentariyadagi gaplar ko'rsatuv o'xshamapti. Yo'q nima deb bir bola o'xshamapti bir xil payt. Shuna, boraydi boramanda. Boraydi boraman chunki hammasi yaxshi deb unaqa anaqa qilmasdan. Xullas oshxonaga kirdim. Nosirdan oila oldik. Nosir dedi, "Mana 3.5 million, 3.5 million shuncha ekanda bermoqchiman, nima deysan?" Ha dedi. Keyin ertasi kuni bo'ldi ertalab. Ha ertasi o'sha kuni kechqurun Nosir tepaga chiqib ketdi, uxlagan, men hozir chiqaman dedim. Shuna ayam kirdi. Ayam dedim, "Shunaqa men 3.5 million ishlatadigan joyim bor, san." Keyin ayam, "To'xtab tur" dedi. "Menga kerak, nimadirga berish kerak" dedi. "So'm kerak" dedi. Keyin mana bo'pti dedi, mana chiqib ketdi. Ertasi kuni keyin voy dedim, yig'lavordim, shunaqa yig'lavordim. O'sha kuni biza to'ydan kelyotgandik, tepada bolalar hamma rasa qattiq yig'ladi. Shuni uyga kirsam ayam oshxonada turgan ekanda, ayamga rasa gapirdim. "Aya" dedim, "shu pulni o'sha bolaga berishimiz kerak edi." Keyin shunaqa narsa voqea bo'ldi. Keyin u o'tib ketdi, anaqa tog'ir mana shunaqa bo'lib turib. Bunaqa hayotimda 2 marta bo'lishdi, mana shunaqa именно shu pul kimgadir atalgan bo'lib qoladi. Bunaqa 2 marta birinchisini o'tkazib yuborganman. Keyin ikkinchisini ham o'tkazib yubordim. Ikkinchisi Hindistonda edi, mana yaqinda. Xullas bitta bola yozdi, "Hindistonda bilib bering" dedi, "Banisana" dedi, kichkina bolacha ekan. Shuna bilib berdim, roliga olib ana qilib bu yerda shunaqa loyiha qilmoqchi edim. Men loyiha nima deb aytmay qo'yaver. Shuna kelsam samolyotdan qo'nish bilan o'sha kuni aytdimiz, ertalab boraman dedim. Banisa bo'lmasa qalay bola o'tib qoldi, 3 yoshli bola. Unda ham shunaqa narsa bo'ldi. Bo'lmasa men bu yerdan xatini olib kelib berdim, Hindistondan kirib, menga iltimos qilish edi. Bu ham o'tib ketib qoldi. Biz nima deydik? Ta'sirlanganman, aytmoqchimanki, afsuslangan narsa. O'shanga do'stlar kim ko'rayotgan bo'lsa ham, endi bunaqa kasal hech kimda bo'lmasin-ku. Lekin mana hozir onasi bitta o'zi qolib ketgan. Bu yerda opasi haligacha eng kichik ukamni ko'rsa, o'g'lim anaqa deb anaqa qiladi. Lekin
endi mana shunaqa ekanda endi shunaqa. O'shaning uchun aytmoqchimanki, kimdir siqilsa yoki kimdir o'qish ishga o'xshamayotgan bo'lsa, unga qattiq ahamiyat bermash kerak ekanda. Chunki sog' salomat, o'shaning uchun agar birinchi marta qattiq siqilib qolsa, bitta shuni o'ylayman, bo'ldi, hammasi yuvilib ketadi. Tushunarli, tushunarli. Shuning uchun bu narsa bilan nima demoqchiman, do'stlar, agar qo'linglardan kelsa, imkoniyatinglar bo'lsa, yordam beringlar. Chunki sizlar orqali o'sha xudo yetkazayotgan bo'lishi mumkinda o'sha odamga. Agar o'shani o'ylamasdan berib olsanglar, sizlarga o'zi to'rt barobar keladi. A ertaga xuddi mani holatimga o'xshab mana shunaqa o'tkazib olsanglar, keyin mana hali haligacha o'sha eslasam, vay, balkim o'sha bergandi, balkim yaxshi bo'lib ketadi, qanchadir yaxshi. Endi shunaqa, o'shaning uchun har doim yordam kerak bo'lsa bersanglar, ayamanglar, u puldan keyin keladi sizlarga, aylanib o'zi kelib qoladi, o'zinglar bilmay qolasizlar. Demak, hech ikkilanmasdan har bir inson qo'ldan kelgancha yordam berish kerak ekan.